Hozirgacha o'sha Kamoliddin Rahimovni audio yozuvlarini tinglashadi va bu audio yozuvlarni yozilishida, qolaversa tarqalishida o'zining katta hissasini qo'shgan desam mubolag'a bo'lmaydi. Mehmonimiz Zayniddin aka Jo'rayev o'tiribdilar. Zayniddin aka, xush kelibsiz. Hozir aytib o'tganimizdek, biz siz bilamizki, Kamoliddin akani juda ko'p qo'shiqlarini yozgansiz, audio yozuvlarga, qolaversa 45 yil davomida ular bilan birga bo'lgan ekansiz mana shu ijodda. Qanday xotiralaringiz bor Kamoliddin Rahimov haqida? Marhamat. Kamoliddin akamni bir yaxshi odatlari bor ediki, mart oyidan to noyabr oyigacha Toshkentda ijod qilsalar, keyin noyabrda qaytib boradilar-da, magnit tasmasiga yozardik, 20 ta, 22 ta ashula sig'ardi. Shu boshlanishda Chustiydan boshladik. Har yili bittadan chiqazganmiz. Chustiy, Shuxiy, Maxtumquli, Mashrab, ona to'g'risida alohida qo'shiqlar chiqazdik, Navoiy. Har yili bitta yangi kaseta xalqimizga taqdim etardik. Kamoliddin akam nihoyatda sabrli, bardoshli inson edilar. Apparatlarimizni yig'ishtirib, endi jo'naymiz deganda bir kishi kelardida, Kamoliddin aka ashulani shu falon ashula aytilmay qoldi desa, o'rnat apparatni. Darrov apparatni o'rnatardimda, yana o'sha odamni ashulasini aytib berardi. Umrlarini oxirlarigacha yonlarida birga bo'ldim. U kishini hurmatlarini joyiga qo'ydik. O'z vaqtida u kishi ham mehribon otadek bizga nasihatlarni qildilar. Oxiratlari obod bo'lsin. Yaxshi niyatli kishi olamda chin inson demak. Yaxshi niyat bo'lmasa yo'q unda insoniy yurak. Yaxshi niyatli kishi olamda chin inson demak. Yaxshi niyat bo'lmasa yo'q unda insoniy yurak. Istagim izhor etay odil guvohim bo'l falak. El uchun, davrim uchun qalbimda ko'p ezgu tilak. Avvalo tinchlik bilan do'stlik, salomatlik kerak. Avvalo tinchlik bilan do'stlik, salomatlik kerak.